Qanaqasiga mani ukam aybdor bo'ladi? Aniq dalillaringiz bormi o'zi? To'g'ri tushuning mani. 50 ming dollar kichkina pul emas, aka. Agar aybing isbotlansa, bilasanmi? Qamalishni xohlamayman, aka. Onangiz og'ir yurak xurujini boshdan o'tkazdi. Zudlik bilan 35 million pul kerak. Ket bu yerdan. Chiq. Shoshma. Har qanaqa ishga tayyorman dedingmi? Yolg'on guvohlik berishga rozimisan? Siz ko'rgan odam bu odamni ichida bormi? Mana shu. Hammasini aytganingizdek qildim, aka. Meni nohaqlik bilan qamashdi, Zulayho. Ukamni qo'yib yuborishingizni talab qilaman. Seni Xudoga soldim. Bu dunyoda xor bo'lmasang rozi emasman. Xuddi kinodagidek bo'ldi hammasi. Taqdirlar ertaga 18:00 da Sevimlida tomosha qiling.